Bundan bir necha kun oldin menda harorat ko'tarilishi va holsizlik sezildi. Haroratim o'lchab ko'rsam 37.1, 37.2. Juda ham holsizlanib, butun mushaklarim, suyaklarim, badanimda turli og'riqlar paydo bo'ldi. Keyin test topshirib ko'rsak, menda koronavirus infeksiyasi borligi aniqlandi. Shundan so'ng shifokorlarga murojaat qildim. Shifokorlarning tavsiyasi bilan meni o'pkamni MRT qilishdi. Umumiy qon analizini topshirdim va ularning tashxisiga asosan menda yengil formali koronavirus kechayotganini aytishdi. Va men o'z uyimda oila a'zolarimdan alohida bo'lgan sharoitda, ulardan izolyatsiya qilingan holda ushbu kasallikni boshimdan o'tkazdim. Shifokorlarning tavsiyasiga asosan har 2 soatda haroratimni o'lchab turdim. Haroratim birinchi kuni 37 dan 38 gacha va 39 gacha ham bordi. Juda ham ko'p suyuqlik, kuniga 5-6 litr suv ichish tavsiya qilindi va 5-6 litr kuniga suv ichib turdim. 37-38 bo'lganda haroratim hech qanday dorilar ichmadim va 39 bo'lganidagina issiq tushiradigan, harorat tushiradigan dori ichdim. 2 marta shunaqa holat bo'ldi. Kechqurun uxlaganimda etlarim uvushib, juda ham qaltirab chiqdim. Birinchi 2 kunligida va sekin-sekin vrachlarning tavsiyasi asosida belgilangan shu tomoqlarim qizargani uchun tomog'imni chayib turdim. Burnimda o'sha bitib qolgani uchun burnimni maxsus shpritsda va maxsus suyuqlikda yuvib turdim. Va kuniga 3 marta vitamin C tarkibida bo'lgan tabletkani suvga solib eritib, uni ichdim. Asosan shamollashda gripp paytida bo'ladigan muolajalarni qilish tavsiya qilindi. Albatta hammada individual, hammada bu har xil kechadi, lekin eng asosiysi bu video murojaatni qilishimdan asosiy maqsad shuki, juda ko'pchilik shamolladim deb o'ylab, koronavirusga chalinganini va koronavirus uni organizmida o'tayotganini bilmay qolishyapti. Men ana shunday hamyurtlarimizga avvalambor vahimaga tushmaslikka va albatta shifokor ko'rigidan birro o'tishni tavsiya qilaman. Chunki koronavirus shamollashga o'xshab o'tgani bilan virus qaysi organizmiga qarab yurib ketishini bilolmay qolar ekansiz. Vrachlarning aytishicha 7-8 kunlar eng xavfli kunlar hisoblanar ekan. Avvaliga issig'ingiz, temperatura, avvaliga harorat 37.1, 37.2 bo'lib turib, menda masalan 3 kundan keyin harorat chiqishi to'xtadi. Lekin qisqa yo'tal paydo bo'ldi va qisqa yo'taldan keyin o'sha shifokorlar menga antibiotik yozib berishdi. Ko'plab dorilar, ko'plab turli xil shifokor maslahatsiz dorilarni ichishdan o'zingizni tiyishingizni so'rayman, chunki hozirda ko'plab qo'llanilayotgan dorilarning o'ylanmay va turli analizlar topshirmasdan turib, turli tashxisni yaxshilab qo'ymasdan turib ichilishi boshqa organizmlarga ham salbiy ta'sir ko'rsatishi mumkin ekan. Shuning uchun maslahatim va o'zimdan kelib chiqib aytmoqchimanki, har bitta ichiladigan va har bitta shifokorlar tomonidan tavsiya etilayotgan dorilarni ham
ming marta o'ylab, butun qon analizlari, o'sha o'pkani holatini belgilovchi barcha analizlarni, ya'ni MRT yoki KT deyilar ekan, shularni qilgandan keyingina iste'mol qilishingizni so'rayman. Eng asosiysi uyda o'tirsa ham va uyda davolansa ham bo'lar ekan. Yengil formadagi koronavirus bu shamollashga o'xshar ekan. Shamollaganingizda grippda qanday asoratlar bo'lsa, xuddi shunaqa. Agarda manda koronavirus infeksiyasi yoki umuman bugun koronavirus infeksiyasi bo'lmaganda va shu holatga tushsam, men ko'proq shamolladim deb o'ylagan bo'lardim. Shamolladim deb tushungan bo'lardim. Eng asosiy yanglishib qolmasligimiz kerak bo'lgan narsa shuki, shamolladim deb o'ylab, shamollashga qarshi barcha muolajalarni va barcha kerak-kerak emas kapilnitsalarni olib, zarar keltirib qo'ymang. Faqat shifokor maslahati bo'lgani yaxshi, chunki shifokor sizni umumiy holatingizni yaxshilab o'rgangandan keyingina tavsiya beradi. Eng asosiysi bu yerda ushbu koronavirusda muhim narsa, men shu narsani bildimki, sizni boshqa kasalliklar bilan ham og'rishingiz yoki boshqa kasalliklar sizda bor yoki yo'qligi juda ham muhim ekan. Sog'lom odamlarda, yoshlarda ayniqsa, bu juda ham yengil va tezroq o'tadi. Kasallik mana bugun menda 12-12-12 kuni o'zimni juda ham yaxshi his qilyapman. Yo'tallar to'xtadi, dimog'im bitishi to'xtadi, harorat chiqishi birinchi 3 kunni o'zida to'xtagan. Haligi holsizlanish va har xil turli noxush o'zimdagi hislar qolmadi. Albatta, ko'proq informatsiyaning ta'sir kuchiga ishonib, menda ham boshida ozgina xavotir bo'ldi. Qo'rquv bo'ldi. Juda ham tashvishga tushib, hattoki kayfiyatim bo'lmay, yig'laganlarim kelgan ham holatlar bo'ldi, lekin hammasidan o'tib oldim. Xudoga shukr, hozir ancha yaxshiman. Butunlay tuzalib ketdim hozir. Oila a'zolarim bilan bemalol muloqotga kirishdim. Va eng asosiysi shu narsani tavsiya qilamanki, faqatgina mana masalan holatimda faqatgina suv ichdim, kuniga 5-6 litrlab haligacha. Bu holimni yana ham o'zimni yaxshi his qilishimga yordam berdi. O'sha mahal tomog'imni chayib turdim. Yodli haligi o'sha shamollashda tomoq og'riganda chayiladigan vositalar bilan kuniga 2 marta ertalab va kechqurun sprey sepib burnimga, o'sha burnimni dush bilan yuvib shpritsda, keyin mast surib, xuddi shamollashda shu dimoq bitganda, mana shu yerlarda shamollash bo'lganda menga lorvach yozib bergan protseduralarni amalga oshirdim. Keyin shu issig'im to'xtadi-yu, lekin yo'tal boshlanganda bir martagina antibiotik yozib berildi. 5 kun ichdim antibiotikni, uni ham yozib berib ichdan oldin albatta umumiy qon analizi topshirdim. Umuman hamma butun mani organizmda kechayotgan barcha savol-javoblarni o'tkazganidan keyin vrach yaxshilab maslahat qilib, o'ylab mana shu dorini berdi. Ichgan dorim faqatgina mana shular bo'ldi. Va vitamin C, baqvat 3 mahal ovqat juda ham muhim. Orada bir hid yo'qotib qo'ydim. Hid umuman sezilmadi. Chesnokni ham hatto hidlaganimda hidi bilinmadi. Lekin 2 kundan keyin menda hid qaytib keldi. Og'zimda esa metallga o'xshagan bir tam paydo bo'ldi. Achchiq tam paydo bo'la boshladi, lekin suv ko'p ichib yurib. Mana hozirda u simptomlarning hammasi o'tib ketdi. Hozir qanday sog'lom paytimda, qanday o'zimni his qilgan bo'lsam, hozir xuddi shunday his qilmoqdaman. Ushbu videoni qilishdan maqsad shuki, ko'pchilik o'zini ehtiyot qilib yuribdi. Ehtiyot bo'lgani yaxshi. Karantin qoidalariga rioya qilish juda ham muhim, lekin nabodo sizda aynan mana shunday kasalliklar simptomlari, belgilari sezilsa,
zudlik bilan murojaat qiling shifokorga. O'z holingizcha biron bir muolajalarni qilishdan tiyiling, chunki koronavirus ketib ko'plab dorilarni tavsiya qilishyapti internetda. Koronavirus ketib turli bir protokollarni internetda e'lon qilishyapti. Men bu narsalarni qilmaslikka chaqirgan bo'lardim, chunki siz qandaydir bir shamollashga boshqa alomatlar bo'lmasdan turib shamollashga qarshi arzimagan vositalar bilan davolanish mumkin bo'lgan joyida o'zingizni o'zingiz turli boshqa kasalliklarga ham chalintirib qo'yishingiz mumkin. O'zingizni ehtiyot qiling, yaqinlaringizni asrang, sog' bo'ling, salomat bo'ling va eng asosiysi, hech qachon tushkunlikka tushmang. Bu kasallikning baribir davosi bor.